Lekin teshik toshga zakaz chiqarib boshladik. Shu ko'rinishga qo'ldan kelgancha harakat qilib chiqarib boshqatib beryapmiz. Bu birinchi zakazimiz teshik toshga. Bular teshik toshga ketadi nasib qilsa inshaalloh. Yana boshqa namuda tayyorlagan, zakaz qilgan, uni hali pechatlaganimiz yo'q. Pechatlab boshlasak nasib qilsa ko'rsatishga harakat qilamiz. Bu yoqda qurish jarayoni ketyapti. Nasib qilsa qursa zakazlarni yetkazib berishga harakat qilamiz. Buni esa teshik toshga olib ketadi nasib qilsa. Teshik toshdagilar bormi? Bitta like bosib qo'llab turasizlar. Kimki shu sohaga qiziqadigan bo'lsa, bu esa klisi. Shu sohaga qiziqadigan bo'lsa, yoki bo'lmasam o'rganmoqchi bo'lsa, zakaz qilmoqchi bo'lsa, shu ekrandagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar. O'rgatish, zakaz qilish hammasini qabul qilaveramiz. Nasib qilsa tez kunlarda bular tugaydi. Uylariga yopishtirgandan keyin iltimos qilamiz suratga, videoga olib tashlashni. Agar tashlasa sizlar bilan bo'lishishga harakat qilamiz. Gibki kamin ishqibozlari, sizlar uchun simishka jarayoni tayyor bo'ldi. 60 kvadrat. Shuni urdik. Shunday svitka tanlagan edi klient. Svitka tanlab berdik. Shuni birga qurganlarni yig'ishtirib olib qo'yyapmiz. Qo'lim salaliga rastvor. O'shaning uchun tayish shofi bilan muz kulturni chiroyli chiqyapti. Hammasi chotki. Shunday qilgan. Bizga biz quritib olyapmiz. Nasib qilsa egasiga topshirsak, u yerda ham shu zakazlarimiz bor. Ular ham ketadi, egasiga ketish kerak. Nasib qilsa bularni iltimos qilamiz. Urgandan keyin shtob videosini tashlashga. Assalomu alaykum. Gibki kamin ishqibozlari. Buni teshik toshga sizlarga ko'rsatib o'tgan edik. Qanday tayyorlash, qanday gibki kamin zakaz borligini. Buni hozir Pitkanika obyektimiz syomka qilish jarayonida keldik. Sizlarga va'da qilgan edim, syomka qilib chiqarib beramiz deb. Lekin sizlarga batafsil tushuntirib aytish bo'lsak, o'g'illarga qanday bugilgan, qanday egiladi, tosh ketmaydi. Lekin ichkari o'g'illarga, bunisi esa tashqari o'g'illarga shofi o'zi bilan qilingan. Bu shofni kesib qo'yib chiqqan. 1,5 santimetrlik kesib qo'yib chiqqan shofni ko'rib turibsizlar. Yaxshisi nasib qilsa yangi shogird. Buni ko'rib turibsizlar, bir boshdan ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Kimki shu sohaga qiziqadigan bo'lsa, o'rganmoqchi bo'lsa, shogird ishmoqchi bo'lsa, ekranda telefonlarga murojaat qilasizlar. Kelishib ishlayveramiz. Hozir sizlarga buni kaldorni ko'rsatamiz. Semishka gul deganimizni. Semishka gulimiz ham juda ham chiroyli chiqqan. Telefon o'chirish yo'q, montaj qilish yo'q, bizga qaramay. Ko'ryapsizlar. Lekin yerda leshni qolgani. Shunday buni urilgan kaldorga. Chiroyli chiqqan. Lekin ko'ryapsizlar. Ular dona-dona. Oqqa qora berilgan. Qora gul tayini oq bo'lgan. Ya'ni holatni tanlagan. Kimgadir gibki kamin kerak bo'lsa,
ekranda telefonlarga murojaat qilasizlar. Batafsil tushuntirib aytib o'tamiz. Nechi puldan, qanaqa ustalar nechi puldan uryapti, hammasini. Shogird hali yangi, faqat suratga tushiryapti. O'zini fikrini eshitamiz hozir. Nima deyishim kerak? Nima deysiz? Buni siz birinchi marta ko'ryapsiz. Zo'r chiqdi haqatan. Qoyil. Birinchi marta ko'ryapsiz. O'zingizni fikringizni bildiring qani. Baho 5 beraman. Normal chiqdi. 5 baho beraman. Normal chiqdi. Sizga ma'qulmi? Juda ham ma'qul. Birinchi marta ko'ryapsiz sizni materialga, qurilgan jarayonni. Agar biror Yo'q, endi kamchilik desa, bu kamchilik yo'q bunda. Kechroq chiqdi. o'zini tashqarisidan ham ko'rsatamiz. Lekin tashqaridan ko'rinish jarayoni. Tashqarisidan ko'rdilaringiz. Nima ham deymiz, kimga qiziqadigan bo'lsa, ekranda telefonlarga murojaat qilib yurasizlar. Bo'pti, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.